Bugun muhabbat kechasi, uchrashuv tun yarmida. To'zg'igan soch ortida turar iblis jilmayib. U berildi ehtirosga ayni yoshlik chog'ida. Endi bu kecha boshqacha o'tmaydi har kundayin. Cho'kadi tubanlikka butun harorat toshadi. Agar bo'yida bo'lsa, abort мусор ga o'tadi. Kechasi yo'l chetida yolg'iz qolgan farishtalar shaytonni elchisidek o'lja kutar har ishdanim. Kalta sochlar, uzun tirnoq, turishida bir ma'no yo'q. Pul uchun o'ynar rollarin, partnyorini farqi yo'q. Qo'g'irchoqlar ko'payishdi, qo'ling cho'zsang yetadigan. Bu gullarning tikkoni yo'q, qo'lga kirib ketadigan. Baland parvoz kibru havo ko'r qilganmi ko'zlarini? Ayshu ishrat malikasi ayamaydi nozlarini. Haqiqatni unutmagin, xor qilganing zor qiladi. Vaqti kelib behayo qiz farzanding ham mor qiladi. Saratonga dosh berolmay quriyotgan gul kabi ayol zotiga isnodsan, nessiz senga bu chiroy. Bundoq umr kechirgandan afzalmasmi o'lganing? Jahannamda sen uchun band etilgan bitta joy. Chimildiqqa kirmay hali ko'rgan qancha xatolarni. Viskini bo'shatadi, tamakilla tortiladi. Танцпол da likillaydi, hammani ko'zi unda. Sayyod kabi ul janona, chiqadi ovga tunda. Toshdan qattiq yurak, lekin paxtadek mayin tanasi. Xavotir olmaydi bebak kelajakdan negadur. Xuddi kimligin tan olib turgan tuban basharasi. Qo'g'irchoqda or bo'lmaydi, bo'lmaydi ham g'urur. Nafsi yantoq kabi uni majnunlari ko'playli. Nima qilsang qil uni, labidan o'pish xavfli. Chorlaydi ohang kabi zino taraf yetaklab. Unga kerak Louis Vuitton, Versace butiklar, любой pozani biladi. Ishlaydi fransuzcha, ko'rasan so'nggi yo'ling jahannam tashqari. Madmazel o'zlaricha gapiradi ruschada. Puliga kelishsa bo'ldi, ko'ruradi yosh qari. Saratonga dosh berolmay quriyotgan gul kabi ayol zotiga isnodsan, nessiz senga bu chiroy. Bundoq umr kechirgandan afzalmasmi o'lganing? Jahannamda sen uchun band etilgan bitta joy.